Sadır Canov, Fintxil yaptı, Açil yaptı, Birde Baltabayev, Cemşit'ten pas boladı ve... Zarba. Daniel Abdulmanapov, stopni tenglashtirib yaptı. Xuddi Nasafning goliga o'xshash golni Navbahordan qabul qilib oling. Zo'r pas bo'ldi havodan ve Daniel ham ideal harakat qildi. To'pni to'xtatdi, ko'rdi, darvozabon ola olmaydigan nuqtaga tepdi. Ruber Navbahor tarkibida ham finalda gol ura olishini isbotladi. Boltaboyevdan ideal o'yin mana bu yerda qilingan ish. Marushich bu yerda Stanoyevich rolida. Stanoyevich bo'yin qanday foyda keltirgan bo'lsa, mana bu joyda yaqinda Neymarning pasini ko'rdingiz-a Mbappega uval qilgan holatda. Mana uval qilmaydi bizning futbolchilar. Chiroyli pasni to'pni to'xtatib qarang, topdi. 3 ta futbolchining qo'shovida